Hamma 10 million, 15 million deb o'ylayotgan, do'stlar, bu stol stulni, lekin, do'stlar, adashasizlar. 8 taligi 3 million 660 ming so'mdan, do'stlar, турецкий, do'stlar, fasondagi stol stullarimiz bo'ladi. Мочалка larga bitta baho berasizlar, juda yumshoq qilingan, краска lari, do'stlar, ikki qator sepilgan ekan, tillo rangli bo'lgan. Stollari ham, do'stlar, овальный qilib ishlangan, российский laminat, двойной bo'ladi. Do'stlar, турецкий fasondagi, do'stlar, komfort stol stullarga yetib kelganmiz. Ko'rib bitta baho beringlar, do'stlar, qaranglar, qana chiroyli qilishibdi. Bu stolini bitta ko'rsatib bering. O'tirgan odam ham maza qilib yuboradigan, do'stlar, мочалка lari bosilmaydigan, qaytib qoladigan, yonlaringizgacha quchoqlab o'tirib qolaverar ekan, do'stlar. Juda zo'r holatda. Xo'p, do'stlar, qaranglar, 170 dollardan boshlanar ekan, do'stlar, bag'i endi soniga qarab turib ketaveradi. Mana oddiy misol, do'stlar, mana shu 12 kishiligimiz, do'stlar, 570 dollar. Bunisiga bitta baho bering. 8 kishiligimiz, do'stlar, 310 dollar. Bunisiga baho bering. 6 talik, do'stlar, 240 dollar. Agar 4 taligini olaman desangiz, 170 dollardan. Rangini farqi yo'q, do'stlar, краска lari ikki qator sepilgan bo'ladi. Труба lari ham, do'stlar, ishlatilgani ham 0.9 qani yaxshidan, порошковой, do'stlar, chiritmaydigandan bo'ladi. Pastga nomer qo'ydik, aloqaga chiqing. Mabodo siz fast food xona, мороженое xonangizga xuddi mana shundan 10 komplekt oladigan bo'lsangiz, mana shu lola fasondagini sizga bekorga hadya qilib yuboramiz.